Uzmir haqida 100 ta fakt. Qana ketdik. Uzmirning asl ismi Bahodir, familiyasi Umarov. 1997-yilda dunyoga kelgan. Farg'ona viloyatida tug'ilgan. Millati o'zbek, muqaddam sudlanmagan, juda ochiq ko'ngil xarakterga ega. Ijodini 2012-yilda boshlagan. 2014-yilda rapper Minor bilan birga Lightream jamoasiga asos solishgan. Uzmirning chap tomon bo'yinida Uzmir yozuvli tatusi mavjud. Farg'ona viloyati Qirg'uli tomonida istiqomat qiladi. Ushbu joylar nomini Kirgilik deb ham atashadi. Malibu avtomobili bor. Televideniyega chiqarishganda soqolni olishga majbur bo'lgan. Jonli ijroda yaxshi kuylaydi. Oilada o'zidan kichik ukasi ham bor. Uzmir ijodi boshida Marg'ilon shahri reperlari bilan bir-birlariga distreklar aytishgan. Hozirgi kunda asosan vokal janrida ijod qiladi. Avvallari Minor bilan birga ko'plab duetlar kuylashgan. Uzmir asosan Telegram, Instagram hamda YouTube'da faoliyat olib boradi. Million jamoasi konserti Poralab qo'shig'iga kulguli sahna ko'rinish taqdim qilingan. Instagramda Uzmir official nickname ostida ijod qiladi. Miradan boshqa ayol qo'shiqchilar bilan duet aytmasligini ta'kidlagan. Uzmir Ummon jamoasining muxlisi hisoblanadi. Rossiyada Mira bilan birga konsert berishgan. Hozirda asosan Mira bilan birga ijod qilishadi. Sayt Ahmad Umarov bilan duet aytishgan. Barcha qo'shiqlari matnlarini o'zi yozadi. Klip g'oyalarining egasi ham Uzmirning o'zi hisoblanadi. Barcha qo'shiqlariga musiqani o'zi bastalaydi. Kliplardagi video montajlarini ham doimo o'zi bajaradi. Asosan syujetli kliplar emas, mood videolar suratga olishadi. Boshqa qizlar bilan duet aytsa, Mira tepadi deb aytgan. Farhod Mannopov xotirasiga atab, mittilar taronasini kuylagan. Muxlislari bilan jonli efirlarda savol-javoblar qilib turishadi. Eng ko'p ko'rilgan klipi Poralab nomli tarona uchun ishlangan klip hisoblanadi. Hozirga qadar deyarli 42 million ko'rishlar soniga erishgan. Sariq rangni yaxshi ko'radi. Shu uchun YouTube kanalida ham previewlarida asosan sariq rangdan foydalanadi. Hozirda jamoasi nomi Uzmir Media hisoblanadi. Spotify, Apple Music va Yandex Musiclarda ham Uzmirning qo'shiqlarini tinglashimiz mumkin. Muxlislariga muxlisjonlar deb murojaat qiladi. Uzmir Mira bilan piknikka chiqishganda Mira pichoq olishini esdan chiqarib qo'ygan. O'zbekistonda ko'plab san'atkorlarning konsert dasturlarida mehmon sifatida qatnashishgan. Bu san'atkorlardan biri Hamdan Sobirov hisoblanadi. Juda ko'pchilik Uzmir va Mirani sevishganlar deb bilishadi. Obunachilarim uchun ajoyib taklif. Sizlarni imkoniyatlar dunyosi Grand Mobile o'yiniga taklif qilaman. Ushbu o'yinda siz jinoyatchi yoki politsiyachi bo'lishingiz, qimmatbaho mashinalarda shaharni kezishingiz hamda bizneslar qilish orqali millioner bo'lishingiz mumkin. Vigeta promokodini terish orqali esa siz 3 kunga Gelik avtomobili, 7 kun VIP va 300 ming rubl o'yin valyutasiga ega bo'lasiz. Hozirroq video ostidagi manzil orqali o'yinni yuklab oling. Ammo bu haqida hech qanday rasmiy ma'lumot yo'q. Uzmir sochini o'stirib yurishni yoqtiradi. Bo'yi 1.80 dan baland. Moskvada konsert berishganining sababi u yerda muxlislari soni ko'pligi va juda ko'p bildirilgan talabdir. Kelajakda O'zbekistonda ham alohida konsert berish niyatlari mavjud. Hozirgi kunda Farg'onada ijod qiladi. O'rta miyona oilada katta bo'lgan. Ota-onalari ham san'at sohasida ishlashadi. Uzmirning onasi 30 yildan beri milliy san'at yo'nalishida ishlab keladilar. Ma'lumot uchun Uzmirning onasi Yulduz Usmon Usmonovaning eng birinchi shogirdlari hisoblanadilar. Uzmirning onasining ismi Dilfuza Umarova. Uzmirning ijodiga oila a'zolari qattiq qarshilik qilishgan. Unga doimo to'yibob qo'shiqlar yoz, bu qo'shiqlaring bilan pul topa olmaysan deb aytishgan. Hozirda esa uning ijodini uydagilari qo'llab-quvvatlashadi. Poralab nomli taronasi orqali katta mashhurlikka erishgan. Mira bilan birgalikda 2017-yildan buyon ijod qilishadi. G'ayrat Mahmudov kanalida taksi prankida qatnashgan. Miraga Instagramda har kuni jonli efir qilishini taqiqlab qo'yganini aytgan. Uzmir to'yda onasi bilan ham birga qo'shiq kuylagan. Hozircha uylanish niyati yo'q. Uzmir Ummonning ashulalarini cover ham qilgan. Ko'pchilik muxlislari tatusi uchun uni hate qilishadi. Malibu mashinasini 15 ming dollarga sotib olgan. Shu yili ham Mira bilan birga 17 dekabr kuni Moskva shahrida konsert berishgan. 16 dekabr kunida esa Sankt-Peterburgda konsertda bo'lishgan. Qor yoqqan payt Mira bilan birga qorbola yasashgan. Qo'shiqlarini taqdim etish oldin ko'pincha snippetlar bilan bo'lishadi. Remix qo'shiqlar ham mavjud. Konsertlardan vloglar ham YouTube kanaliga joylangan. Ko'plab muxlislari Uzmir va Miraning qo'shiqlariga parodiya videolar ishlashadi. Minor bilan yuz ko'rinishlari o'xshab ketadi. Avvallari soqolsiz imijda ijod qilgan. Rizanova kanalida ham taronalari joylangan. Mira bilan doimo bir-birlariga mos kiyinib yurishadi. Soch soqollarini doimiy tabiiy rangda saqlaydi. Milliy taomlarimizni yaxshi ko'radi. Uzmirning sochini haqiqiymi deb ushlab tortib ko'rishgan. Beatbox qilishni yorvoradi.
Minor bilan birga ijodi boshida qo'shiqlarda so'kinishlar ishlatgan, aql tishlarini stomatolog orqali oldirib tashlagan. Keyinchalik briketlar bilan tishlarini to'g'rilatishni reja qilmoqda. Bloger G'ayrat Mahmudovga tekinga qo'shiq qilib berishga va'da bergan. Mira haqida hech kimga hech nima aytishni xohlamaydi. O'smirning YouTube kanalida eng birinchi joylagan qo'shig'i Esingdami taronasi hisoblanadi. Eng so'nggi taqdim qilingan qo'shiq nomi esa Xayolimda san nomi bilan ommaga taqdim etilgan. O'smir YouTube kanalida shortslar ham joylab boradi. Eng ko'p ko'rishlar soni yiqqan postida deyarli 4 million prosmotr mavjud. Kanalda 7 ta playlist mavjud. Reelslar soni esa naqd 100 tani tashkil etadi. Kanalda umumiy ko'rishlar soni 500 milliondan ortiq. Kanal Rossiya hududi orqali ro'yxatdan o'tgan. Ro'yxatdan o'tgan sanasi esa 2015 yil 28 may hisoblanadi. Kanalda hozirga qadar biror marta jonli efir qilishmagan. Hozirda aynan ushbu kanalda 960 mingga yaqin obunachilari mavjud. Do'stlar, ushbu 100 ta faktdan eng sizga yoqgan fakt qaysi bo'ldi? Buni kommentariyada yozib qoldiring. Agarda video yoqgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.